Assalomu alaykum qadrli Buxoro China Motors YouTube kanali kuzatuvchilari. Hozir sizlarga ortimda turgan Jaki X200 Bartovoy modelini obzorini qilib beraman. Hozir bu mashinamizda qanaqa qulayliklar bor, necha tonna yuk ko'taradi, bort razmerlari necha, video davomida shu ma'lumotlarini bilib olasiz va motori nechilik, ot kuchi nechta, hamma ma'lumotini sizlarga aytib o'taman. Hozir keling, oldi balonidan boshlaymiz. Oldi baloni 15-razmerda, amortizator bo'ladi, oldida resor bo'lmaydi. Juda ham katta va yumshoq bo'ladi. Shuni hisobiga juda ham ko'p odam tanlayapti. Mashinamizning motori 2lik atmosferniy bo'lib, 147 ta ot kuchi bor. Ya'ni 2lik atmosferniy metan ham, propan ham, umuman muammosi tushadi. Benzin ham tanlamaydi. 92 ham, 95 ham quyib ketaverasiz. Agarda shu mashinalar sizlarga kerak bo'lsa, videoni boshida aytib o'taman. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Narxini aytamiz. Bu mashinamizni videoni boshdan narxini aytib ketganimiz menimcha ma'qul, ko'p odamlar so'kmasin. Mashinamiz bortli varianti bo'ladi. To'liq tan narxi 248 million 640 ming so'm. Bu mashinamizni 50% ni to'lab, qolganini 13 oyga bo'lib rassrochka sifatida xarid qilsangiz bo'ladi. Mashinamiz sizning nomingizga chiqadi, xudo xohlasa, faqat notarius orqali taqiq qo'yiladi. 13 oyga bo'lib to'laverasiz. 50% 124 million 320 ming so'm bo'ladi. Qolgani 9 million 563 mingdan 13 oyga chiqadi. Ya'ni 124 million 320 mingni to'laysiz va qolgani 9 million 563 ming so'mdan 13 oyga hech qanaqa foiz va peniyalarsiz mashinani o'zini tan narxini to'lab berasiz. Endi mashinamizni bort razmerlariga kelamiz. Videoda ko'rib turib, so'kmasligingiz uchun hamma narxini aytib o'tdim. Mashinamizning uzunligi 310 sm ga 175 bo'ladi. Mashinamizga kitobida 2 tonna 80 kilogramm yozilgan, lekin bemalol 2 tonnadan 3 tonnagacha bo'lgan yuklarni ortib, o'zingizning ishingizda foydalansangiz bo'ladi. Xudo xohlasa, mashinamizning joni qattiq, juda ham uzoq vaqtga ishlab beradi. Mashinamizga 3 yil garantiya beramiz. 3 yil garantiya yokida 100 ming kilometrga garantiya beramiz. Bizning lokatsiyamiz Buxoro shaharning o'zida, bu tomonda Navoiydan Buxoro shaharga kirib kelaverishda, u tomonda bo'lsa Buxoro shahardan Navoiyga chiqib ketaverishda bizning lokatsiyamiz joylashgan bo'ladi. Endi mashinamizni xarakteristikasini aytmagan joylarini sizlarga aytib o'taman. Mashinamizda orqa balonlar 13-razmerda bo'ladi, qo'sh balon hisoblanadi. Orqa tomoni resor hisoblanadi. Bir tomonda 6 ta, ikkinchi tomonda 6 ta общий 12 ta resor bo'ladi. Shuni hisobiga 3 tonnami, 3,5 tonnami sizning yukingizni o'zini manziliga xavfsiz va qulay ravishda yetkazib beradi. Agarda bu mashinalar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bemalol o'zingizlarni qiziqtirgan savollar, test drivemi Buxoro shahri kelib bemalol mashinani China Motors Buxorodan xarid qilsanglar bo'ladi. Xullas akalar, buni zapaskalarini ko'rishinglar mumkin. 2 dona qo'yilgan, ya'ni oldi balonga bitta, oldi balon 15-razmerda bo'lgani uchun, orqa balonga bitta 13-razmerda bo'lgani uchun. Zapaskalar ham qalin bo'ladi, dakatka emas. Bemalol uzoq yo'llarga ham chiqsanglar, xavotirlanmasdan ketsanglar bo'ladi. Chunki sababi balon yorilib qolishi mumkin, har xil ko'ngilsizliklardan saqlanadi. Endi bu mashinamiz sizlarga ichki salonini, ichki interyerini ko'rsatib o'tamiz. Mashinamiz ichki salonida bizni nimalar kutib oladi? Keling, rulidan boshlaymiz. Ruli gidravlika hisoblanadi. Xudo xohlasa, mazza qilib, juda ham yumshoqqina, mana ko'rishingiz mumkin, yumshoqligini mazza qilib haydaysiz. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Juda ham kichkina detallarga ham e'tibor qilishgan, ya'ni ko'z oynagingizni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, uzoq yo'lga ketgan payt quyosh tushmasligi uchun bu yoqda yokida, bu yoqda yotib, pastlarga tushib ketib, hech qanaqa xavotir uyg'otmaydi. Mashinamizda konditsioner bor, Arktikani sovuqligi bo'ladi. Sovuqatib qolasiz, chunki mana yoqib ham ko'rsataman, ovozini eshitishingiz mumkin. Mana konditsionerimiz ishlashni boshladi. Uje qo'shganimdan sovutyapti, bo'lmasa quyoshda qancha vaqt turgan. Mashinamizda konditsionerlar bor. Korobkalari 5 talik uzatma bo'ladi. Обычный o'zimizni JM'ning mashinalariga o'xshaydi korobkalari. Keyin bu mashinamizda oldida 3 kishi o'tirishga ruxsati bor. Ya'ni haydovchi bilan birga yonida 2 ta passajir bilan ketsa bo'ladi. Yukingiz juda ham og'ir bo'lib ketgan payti bitta odam yuk tushirishga qiynalsa, 3-odamni ham, ya'ni o'zingiz bilan birga 3-odamni ham olsangiz bo'ladi. Mana 3-odamning joyi xuddi shunaqa bo'ladi. Agar sizda 3-odam bo'lmaydigan bo'lsa, buni bitta tushirib olasizda, o'zingizga bar sifatida foydalansangiz bo'ladi. Dokumentlaringizni solib qo'yishga yokida bu yerda suvlaringiz ketadi. Xudo xohlasa, mazza qilib
Mashinadan foydalanasiz, baraka topasiz. Bu mashinamiz Samarqandda, ya'ni UzAvtotrailerda ishlab chiqarilyapti. Samarqandda joylashgan deb aytasiz. Yo'q. Bu mashinamiz kestashingiz o'sha joyin. Bu mashinamiz Samarqandda UzAvtotrailerda ishlab chiqarilmaydi, yig'iladi. Bu mashinamizga 3 yil garantiya berishini aytib o'tdim, yoki 100 ming kilometrga. Agarda shu mashinalar sizlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilib, bemalol har qanday savolga javob olsanglar bo'ladi. 13 oyga rassrochka Buxoroda ham bor. Kelasizlar, mashinani xarid qilib ketasizlar. Hammaga rahmat. Sizlar bilan China Motors Buxoro YouTube kanali bo'ldi.